Merhaba salam, Slav Blank Cosmos. Bugünkü videomuzda mana shu o'yinda o'ynaymiz. Rasman chiqarib qo'yaman. Nomi uchun masalaring. Bu o'yin juda mashhur o'yin. Oldin kompyuterga chiqqan. Hozirda mobilga ham chiqdi, уже 2 chiqsa ham chiqdi. Ammo men o'ynab ko'rganim yo'q. Lekin bugungi videomizda bitta mana shuni yechib tugatamiz. Uchrashlar bo'lganlarni hali to'liq yechib bo'lganim yo'q. Demak, bu o'yin 230 megabaytni tashkil etadi. Menda shunaqa ko'rsatdi. Boshqalarda balkim kam yoki ko'p ko'rsatar. Bu o'yinda o'rtog'imnikida ko'rganman. U o'ynagan, kompyuterda o'ynardi. Boshlab o'yinni zo'r edi. Stare igre deb yozsa mana shu o'yin chiqdi. Ko'zlarim ishonmadi to'g'risi. Chunki mobile game chiqib olishibdi. Ko'rilgan razrabochiklarga respekt. Endi davom etamiz. Ko'ryapsizlar, bumagani olib tualetini bechab qo'ydik. Sababini hozir ko'ramiz. Demak, tezda ko'rsatib o'tib ketaman. Hozirgi chizib o'tganim, buni hamma narsamiz ashyoda turadi. Uni jahli chiqaradi. Boyagi mana chekkadagi 6 ta narsa esa bu missiyalar. Chunki mana shu 6 ta narsa bor, yashirilgan. O'shalarni topib, bunga tuzoq qo'yishimiz kerak. Bunga sababi bu uni qo'shnisi, hozirgi biz uyini ichida yurganimiz, bu uni qo'shnisi va uni jig'iga tekkan. Shuning uchun bu bola qasd olyapti undan, buni ham jig'iga tegish maqsadida. Mana shu tuxumni men juda ham uzoq tushunmadim, nimaga ishlatish kerakligini. Keyin men ko'rdim, keyin qandayligini bildim. Mana ko'rasizlar, jahl chiqyapti uni. Bitta tangamiz bor. Mana hozir uni pivasiga dori qo'shib qo'yganmiz. Bu yog'ini ko'ramiz. O'yin menimcha sizlarga o'xsa kerak, lekin bitta bu o'yinda nol tomoni hozirgi mobilda qolgan boshqalarni ochish uchun pul to'lash kerak ekan. Oldingi kompyuterda esa tekin edi, faqat missiyalarni qilib ochish kerak edi bo'ldi. Boshqichli. Lekin uni pul to'lash kerak ekan, bir 6 ta chanmi, 7 tami boshqich ochib, bu tekin. Bu hammasi pullar uchun. Yani davom qiladiganlar bo'lsa, bemalol o'ynash mumkin. Lekin bu odam davom qilish kerakmi, qo'ymaslik kerakmi? Endi davom ettiramiz, bu zo'r o'yin baribir. Mana u pivo ichgisi kelyapti. Qoch! Bu ulushlandik. Men narigi tomonga qilmoqchi edim, lekin ma'lum bir sabablarga ko'ra shunaqa bo'lib qoldi. Chiqsa yo'q do'stlar, qaytadan qilamiz. Do'stlar, keyin o'tgan safar videoda men Minecraft chiqarmoqchi edim. Minecraftni men ko'rdim, tortdim. Esli ishda mana shu kanalimizda bo'ladi, Telegram. Cosmos 7T, ya'ni 7 yana bitta T bor. O'sha kanalda men Minecraft joylab qo'ydim. Haqiqiy hozirgi 7 dollar qancha turam turadigan. Просто менге жоқмады, чүнкі шерек оғыды. Бір өзілің ұжывайның қысылың қиын ол. Нұлдан еғыш, қамынасы бор еғыды. Мен ойнап көрдім. Бұлады, леке шерек өзі үшін, шерекләнің өзі үшін чөй ақшыды. Демек, ені дағыны қошамыз. Кеп тұқынды мен қаяқтан олым дейсілер, мана халаденліктен олыма. Бейче қоямыз микроатты бірлік пешті. Қолмақтамыз. Адашмасам, қала мен сені көрмадым, ана бітечке тұрпты кім, ана секен еріште ондай. Ушаны яшіл болып тұрғанды, қоған таңге чала шарт болмаса керек. Яны білмадым. Чүнкі мен бұны сынап көргенім ел, қалжыргені көріп қылдым. Яны чүлді әптенді.
bo'ldi. Endi sizga navbat. Mana hozirroq vaqtimiz bor, tezroq qo'yib olamiz. Qo'ysam sekrovi ekan. Yagona shu bu yerda mana shu toiletda qaytada qolmasalar, unda urg'urmaslar. Men qo'rqdim. Har xil qilib. Bo'ldi, endi shkafga chiqib, kutib o'tirsak bo'ldi. Shunday. Qanaqa ishsiz biz? Aldirsa, men keyin qaytadan o'ynadim. Sezib qoldi, ushladi, urdi, dedi, kerak mana shunaqa bo'ldi. Qasamga aytib qo'ymadim. Mana endi jimgina shkafni ichidan kuzatamiz. Mikrotoqmali pechini ko'rdi. Qanaqa? Jahl chiqqanda beli qisilib sinib qoladi. O'shani bir xil qilib qo'yibdi, jahl chiqsa shunaqa bo'lishini. Kompyuterda bor va boshqacha edi. Video sizlarga yoqyapti, agar yoqsa kommentariyada qoldiringlar yoki o'zlaring aniq o'yinni maslahat berasizlar. Shunaqa ko'ramiz. Ko'rdik do'stlar, o'yinni tugatdik, bitta bosqichini yana tugatdik. Mana ko'rasizlar, kichikcha bo'ldi. Ayol do'stlar, bugungi videomiz o'zini xosga yetdi. Sizlar bilan kosmos bo'ldi, yanagi videolarda uchrashguncha. Xayr.